Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Yetkun kanalini kuzatib bormoqdasiz. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimizdan biri Rossiya Federatsiyasining Xabarovsk shahrida Omon politsiyachilari tomonidan o'tkazilayotgan amaliyot jarayonida ko'plab o'zbekistonlik fuqarolari jabr oldi, ya'ni jiddiy jarohatlandi va bundan tashqari Farg'ona viloyatining Shuhrat G'aniyevning shovshuvga sabab bo'lgan azbuchkasi tarqab ketdi. Bu narsaga albatta o'zingiz videoni ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. Agarda sizlarga video ma'qul kelsa, bitta like tugmasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Marhamat, videoni boshladik. Nega pulning qadri tushib ketyapti? Reklamaga o'zini o'rgan olmas ekan Yulduz Usmon va Sochnaya Dalina egasimi? U reklama borasidagi gap-so'zlarga oydinlik kiritdi. Oilaviy sharoiti og'irligi bois pasportini ola olmagan 17 yoshli bola hokim va ichki ishlar boshqarmasi boshlig'idan ko'mak so'radi. Prezident konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlovchi qaror qabul qildi. Yo'lni kesib o'tayotgan velosipedchi yo'l transport hodisasiga uchrab, hodisa joyida vafot etdi. Farg'ona hokimidan yangi shedevr. U blogerning janozasini o'qishni buyurdi. Xabarovskda o'zbeklar kaltaklandi. Telegramdagi Alimov kanalida ushbu ma'lumotlar e'lon qilindi. Kecha jurnalist Shuhrat Shokirjonov kanalida dilni qira qiluvchi material chiqdi. O'qigan odam g'alati bo'lib ketadi, nahotki deb o'ylaydi. Proflari bo'lmaganligi uchun men jim turgan edim. Mana bugun isboti keldi. 12-dekabr kuni Rossiya Federatsiyasining Xabarovsk shahridagi xususiy tadbirkor Vasiliyev avtoparkida Omon va politsiya maxsus amaliyot o'tkazgan. Amaliyot davomida bir nechta O'zbekiston fuqarolariga qattiq jarohatlar yetkazilgan. Hattoki terisi archilib ketish darajasida ham urishgan. Bir tomondan bitta aqlli migrantlarni o'zini hurmat qilmaydigan odam deb atagan bo'lsa, ikkinchi tomondan ikkinchi aqltoy Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsak migrantlarga yaxshi bo'lib ketadi deb yotgan davrda bizni yurtdoshlarimiz it azobida ishlab kamiga kaltak ham yeb yurishibdi. Barcha tegishli tashkilotlar, Oliy Majlis Senati, Ichki ishlar vazirligini e'tiborni shu holatga qaratishlarini, Tashqi ishlar vazirligi shu masala bo'yicha nota kiritib, buni tagiga yetishlarini aybdorlar jazolanishlarini so'rab qolaman. O'zimiz fuqarolarimizga ish topib bera olmaganimizga yarasha hech bo'lmasa ularni himoya qila olaylik. Nega pulning qadri tushib ketyapti? Pulning qadri qolmadi. Qanchalik ko'p daromad topsak ham ro'zg'orga yetmayapti deydiganlar oz emas oramizda. Chindan ham so'nggi yillarda tovar va xizmat narxlari keskin oshib ketdi. Natijada pul qadrsizlandi. Buning juda ko'p omillari bor. Oddiy misol, non narxi erkinlashtirildi. O'z-o'zidan narx ham yuqorilashdi. Yana bir necha omillar pul qadrsizlanishiga olib keldi. Ushbu holat iqtisodiyotda inflyatsiya tushunchasi bilan izohlanadi va uning darajasi qanchalik yuqori bo'lsa, aholining xarid qobiliyati shuncha pasayadi. Aslida inflyatsiya eng rivojlangan davlatlar iqtisodiyotida bor. Agar u normal holatda, ya'ni 4% holatida bo'lsa, xavf tug'dirmaydi. Ammo O'zbekiston sharoitida o'rtacha 13-14% bo'lgan inflyatsiya yirik muammo hisoblanadi. Umuman olganda, inflyatsiya darajasini pasaytirish imkoni bormi? Inflyatsiyaning oshishi aholiga soliq yukini oshiradi. Iqtisodiy sohada tarkibiy islohotlar amalga oshirilayotgan holatda joriy yilda inflyatsiya darajasi nisbatan baland bo'lishi va u 15.5%ni tashkil etilishi kutilyapti. Inflyatsiyani keyingi yilda 12.5-13%gacha pasaytirish, 2022 yil yakuni bilan esa 9-9.5%gacha pasaytirish lozim bo'ladi. Buning uchun monetar va fiskal sohada muvofiqlashtirilgan holda qilinadigan choralar, raqobatbardosh iste'mol mahsulotlari ishlab chiqarishni ko'paytirishning aniq yo'nalishlari amalga oshiriladi. Yaqinda Xalqaro valyuta jamg'armasining Kavkaz va Markaziy Osiyo bo'yicha iqtisodiy prognozlari e'lon qilindi. Unga ko'ra O'zbekistondagi inflyatsiya MDHdagi eng yuqori ko'rsatkich deb qayd etildi. Bunga bir necha omil sabab bo'lgan. Ulardan biri investitsiyalarga bo'lgan ehtiyoj. Yillar davomida bu muammo yig'ilib qolgan. Ehtiyojni qoplash uchun ichki va tashqi moliyaviy manbalar ishga solindi. Kreditlar hajmi yil yakunlari bilan 40% dan ortiq bo'lishi kutilyapti.
non va un narxi erkinlashtirildi. Mana, yaqinda deputatlar fermerlar murojaatini ko'rib berishdi. Shu kabi masalalar inflyatsiyaga o'z ta'sirini o'tkazyapti. Savol tug'ilishi mumkin. Nega inflyatsiya darajasini keskin tushirishga harakat qilinmayapti? Avvalo iqtisodiyotda moliyaviy manbalarga bo'lgan ehtiyoj qondirilmay qoladi. Iqtisodiy o'sish darajasi pasayib ketadi. Shuning uchun buni bosqichma-bosqich hal qilishimiz kerak. Reklamaga o'zini o'rgan o'lmas ekan Yulduz Usmonova Sochinaya Dalina egasimi? U reklama borasidagi gap-so'zlarga oydinlik kiritdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Yulduz Usmonovaning tirikchiligi yurmay qolgan odam reklamaga o'zini o'rmoqda. Reklamaga o'zini o'rdi degan odam oldi degani. Mazmunidagi ovozli xabari tarqalgan edi. Keyinroq Yulduz Usmonova tomonidan Sochinaya Dalina bizning oilaviy sharbat deya reklama qilgani tarmoqlarda katta muhokama va kulgularga sabab bo'lgandi. Men reklama qilgan bo'lsam, u sharbatni qanchalik tozaligini ham ko'rsatib beryapman. Ular o'zini o'zi reklama qilayotgan bo'lsa, xalqlar do'stligi saroyiga pulni tikib qo'ygandan so'ng ish boshlanadi. O'zimni ashulamni o'zim yozaman. Men reklama qilayotgan joy yo'q. Bu sharbat yaxshi deyotgan bo'lsam, men yomon sharbatni reklama qilayotganim yo'q. Birorta odam o'sha sharbatdan zaharlanib qolmasin deya borib, ularni tekshiraverib ezilib ketaman deydi Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova Sochinaya Dalina kompaniyasi Yulduz Usmonovaga tegishli degan mazmundagi gaplarga ham oydinlik kiritdi. Meni negadir o'sha yerning reklamasiga direktor qilib o'tkazib qo'yishadi. Men ham yuqsin-yuqsin qilib o'tiraveraman. Egasiga buyursin, haqiqatdan ham zo'r qilib qo'yishgan ekan. Demak, reklamaga o'zini o'rgan odam o'lmas ekan. Lekin men reklama qilib hamma joyga o'zimni o'rganim yo'q. Hozirgi kunda reklama qilmaganimga ham qo'yishmayapti-ku. Ammo meni o'shalarga ham zo'r qilgan joyim yo'q. Avvallari nima bo'lardi? Kechirasizlar-o, bitta birovni pulini berib, mana buni reklama qilib bering deyishardi. Sen million-million topasan-o, men uni 3 tenga reklama qilamanmi? Oilaviy sharoit og'irligi bois pasportini ola olmagan 17 yoshli bola hokim va ichki ishlar boshqarmasi boshlig'idan ko'mak so'radi. Qashqadaryolik 17 yoshli bola oilaviy sharoit og'irligi bois fuqarolik pasportini o'z vaqtida ola olmagan va viloyat hokimi Zoir Mirzayev va ichki ishlar boshqarmasi boshlig'idan ko'mak so'radi. Aytilishicha 17 yoshli bola prezidentning Qashqadaryo viloyatidagi xalq qabulxonasida viloyat hokimi Zoir Mirzayev, ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Sotvoldiyev va viloyat sektor rahbarlari ishtirokidagi sayyor qabulda bo'lib, ahvoli og'irligi bois mas'ullardan ko'mak so'raydi. Mahmud Umarov Ulug'bek Mahmadali o'g'lining shaxsiga oid hujjatlari o'rganib chiqilganda uning otasi Tojikiston Respublikasi fuqarosi ekanligi, hozirgi kunda Tojikiston Respublikasi Vaqsh tumanida yashashi onasi Mingbay va Mahbuba Abduqodirovnaga esa fuqaroligi yo'q shaxs guvohnomasi rasmiylashtirib berilganligi, u onasi bilan Qarshi tumanining Ochepar qishlog'ida yashab kelayotganligi aniqlangan. 17 yoshli o'smir murojaati bilan ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Shuhrat Sotvoldiyev tomonidan aloqada nazoratga olinib, homiylik yordamida Mahmud Umarov Ulug'bek Mahmadali o'g'liga shaxsini tasdiqlovchi hujjat rasmiylashtirib, pasport bilan birga badiiy kitob sovg'a qilindi. Prezident konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlovchi qaror qabul qildi. Konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qaror bilan konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Konstitutsiya va qonun ustuvorligini davlat organlari qarorlari, mansabdor shaxslarning xatti-harakatlari qonunlarga to'liq muvofiq bo'lishini ta'minlash, qonunlar ijrosini samarali tashkil etish dasturni amalga oshirishning asosiy maqsadlaridan biri etib belgilandi. Yo'lni kesib o'tayotgan velosipedchi yo'l transport hodisasiga uchrab, hodisa joyida vafot etdi. Samarqand 2019-yil 12-dekabr kuni taxminan soat 19:45larda fuqaro 28 yoshli SM boshqaruvidagi Matiz rusumli avtomashinasida M39 Almaty Toshkent Termiz avtomobil yo'li bo'ylab Toshkent Samarqand yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotganda yo'lning Jomboy tuman Qoramoyan mahallasi hududidagi 1061-kilometrda piyodalar o'tish joyidan chapdan o'ng tomonga kesib o'tayotgan velosipedchi
50 yoshli XB'ni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada velosipedchi XB tan jarohatlari olib, hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Jomboy tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 2019-yil 12-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Farg'ona hokimidan yangi shedever u blogerning janozasini o'qishni buyurdi. Internetda Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevning navbatdagi shov-shuvli nutqi tarqaldi. Я проехали, вы же не чувствовали, мальчик, я не вот я думаю, а